Диарли Харкуна авариялар хақыдеген нахуш хабарларын естиябымыз. Нему үшін кейінгі байты юл транспорт хадселар саны көпейіп кетті. Бұндай қолатылар көп, асосан, кішілер қадымларына малымат берішілер, аварияларының көпчілігі спиртлі мақсулатларына істемал қылып, машина қайдаген, екі елді ұқылап қолген қайдаушылар томандан садыр етілмақты екен. Ел қайдаларығы амал қылмаслик есі аянчілі ақыбатларығы алып келіші бұтырген гел. Xususan, joriy yilning 8-may kuni tunda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida mudhish yo'l transport hodisasi yuz bergan. Bu haqda tuman hokimligi xabar tarqatdi. Harakat qoidalarini qo'pol ravishda buzib, katta tezlikda kelayotgan VAZ-2101 avtomashinasi va yo'lning qarama-qarshi tomonidan katta tezlikda kelayotgan Nexus avtomashinasi bir-biri bilan to'qnashdi. Ushbu avtohalokat natijasida 7 nafar inson hayotdan ko'z yumgan, yana 2 nafari og'ir ahvolda shifoxonaga olib ketilgan. Eng achinarlisi vafot etganlarning 2 nafari go'daklar, biri 1 yoshda, yana boshqasi esa 4 yoshda bo'lgan. Qolganlar esa hali 40 yoshga to'lmagan shaxslar bo'lgan. Ana shunday noxush voqea Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahri yaqinida Nexia, Cobalt va Damas avtomobillari ishtirokida sodir bo'ldi. Oqibatda 6 kishi hayotdan bevaqt ko'z yumdi. 2021 yil 11-may kuni soat chamasi 8:00larda Amudaryo tumani hududidan o'tuvchi A380 G'uzor Buxoro Nukus Beynov yo'lining 723-kilometrida bir yo'la 3 ta avtomashina to'qnashuvi sodir etildi. Toshkent shahridan Nukus tomon harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomobil qarama-qarshi yo'nalishidagi Nexia 2 rusumli avtomashina bilan to'qnashib, Nexia 2 bilan bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Damas rusumli avtomashinaga ham urildi. Ushbu yo'l transport hodisasida 6 nafar inson voqea joyida vafot etdi. Achinarlisi ularning 4 nafari ayol kishi bo'lgan. Kimdir xonadoni farishtasidan, kimdir mehribon qizidan va bir qancha bolalar onasidan, boquvchisidan ayrildi. Sog'suv natijasida Nexia avtomashinasining ichidagi 4 yo'lovchi fuqaro hamda Cobalt avtomashinasining ichida yo'lovchisi hamda Damas avtomashinasining haydovchisi voqea joyida qaytib bo'lgan. Nexia avtomashinasi менен Cobalt avтомашинасынын айдоочусу тез жардам көрсөтүү максатында эмлеоканага жеткирилген. Бул автомашинанын автомашиналардын жол транзит келип чыгуу натыйжасы келип чыгуу азыркы убакта тийиштүү канегелер тарабынан үйрөнүп чыгылмакта. 2 kishi olgan tan jarohatlari tufayli kasalxonaga yotqizildi. Yo'l transport hodisasi sodir etilishida kichik bir xato ham katta talofatlarga sabab bo'ladi. Bu gal ham haydovchilarning ehtiyotsizligi, shashqaloqligi va beparvoligi tufayli ro'y bergan hodisa og'ir oqibatli yo'qotishlarga olib keldi.